Mikrofon bo'lsa, men Hindistonga tushib qoldim. Yo, ha, ko'rmaysizlar, men bu og'zini ko'ring. Judayam ko'p. Hindistondan battar ko'p. Maza qilib o'ynab yurishibdi mana. What the heck? Mana bir borib keling. Hoji, bu yerda nega odamlar ko'p? Bu yerda ko'p uchrashuvlar qilishadi, shuning uchun. Yo'q. Ye? Kimning bolasi? Ket bu yerdan. Nima shapat? Juvon nimaga? Ket o'zing. Ey, bu bizning sivilizatsiya. Ket bu yerdan, Jaylaydi. Jalal nima degani? Mayli, bu yerning noziri qani? Ya'ni hukmdorim, xullas. Qani u? Meni katta bilamiz. Kecha keldi bu. Og'zing yo'q. Kecha nima so'kinmang. Boy bilan. Ha, житель hozir nimaga boshingizni qimirlatib qoling buni. Житель. Ishim o'zimga yoqadi. Menga ayting, man buni olingda. Nima deydi? Bizning hukmdoringiz qani? Anaku menga orqasini o'girib qarab turgan yaramas. Ketib qoldi. Shu deb o'ylayapman. Ana ketib qoldi, ketib qoldi, ketib qoldi. Shu yoqdan o'tib ketdi shekilli menda. Yaramas, uy berishni xohlamadi. Oldi. Mana. Iye, qayerga kirdik? Kelsa kimsan? O'limlarni chaqiraman hozir. Nima? Siz qo'limlar nimaga bu bilan? Iye, kim bu? Katta qarang, ketib bu yerdan. Ha, xullas, siz menga uy berishingiz kerak. Tegordi uni. Aylan, o bir uyga, xohlagan edi. Lekin kichkinaroq. Ana, yig'latib yubordik. Endi orqadan ketish kerak. Ketdik. Voy sen yaramas, odam bola. Mayli, xullas, bizning merimiz juda yomon mer emas, u ham what the hell, bro. Bu mana shu meniki bo'ladi albatta. Bo'ladi emas, bo'lyapti-ku. Mehmonxona ekan u bu. Transilvaniya mehmonxonasiga mehmonxonasiga xush kelibsiz. Like bosing, kanalga obuna bo'ling. Oy oy oy. Ye, chindan bu Transilvaniya degan luqay. Boshida Ozod oftobcha o'tdi deganda, unda Transilvaniya deydi. Sichqoq. Bu yerda nima bor edi, drop berib tashlab beradi ekan. Ey, mehmonxonamizga xush kelibsiz. Yana ko'tbachcha. Nima? Ko'tbachcha emasman men, sizning ya'ni mijozingizman. Yep. Bu ne loy? Bu yoqda o'ta bo'lmaydi-yu. Birovlar uchun parkour qilasan. Mayli, voy. Ye. Surilib turing, katta qorningiz qanaqa beryapti menga. Qanaqa qayta? Pisht. Ana. Mana bu yerda ovqatlar ham. Ovqat qani? O'zing olib kelmaysan. Sen to'lishining olib kelib berar ekan, olib kel o'zing. Ye. Juda qiziq bo'ldi. Bu yerda yotaman men. Va tualetda yotmayman men. Ketdim men uyimga. Yo, bu yerda chiqib bo'lmaydimi? Chiqib kirdingmi, chiqmaysan. Shu gapingizga yebsiz. Men chiqaman. Mayli, gilamlarni o'zingiz to'g'rilab olasiz. To'xta, shoshma, shoshma. Nimaga shoshmang? 2000 dollarlik narsalarni qo'liga joyiga qo'y. Bir tiyinga arzimaydi. Pish, pish. Bu berasizmi? 1000 dollar. Ket, og'zingga. O'zim narsalarimni o'zimga sotyapsanmi? Deydigan ahmoqlar ko'p. Pish, ketdim men. O'zimga qadar. Voy, anonni chiqish ketdik. Chiqamiz, chiqamiz. Let's go. Ketamiz bu yerdan. Iflos joylar ekan bu yer. Iye! Parasat. Ketib bo'lmaydi-yu. Water drop. Temir topishim kerak. Berib turasizlar endi. Men yangi bolaman, yangi bola, yangi bola. Mayli, kartoshkalaringizni oling, menga kerak emas. Halol o'zim ishlab topaman. Keting bu yerdan. Uraverma. O'zim bezor bo'ladigansan-ku. Mayli, bu uy meniki bo'ladi xullas. Odam huzur. To'xtanglar, bolalar. Kechasi bizni cho'tga eshikka kelamiz hozir. Ana unday kuzatish zaliga borib cho'tga ish qilamiz hozir. Kuzatish zali nima edi? Nima edi deyman. U yerga borib, u yerdagi sandiqlardan narsalarni olib kelaylik. So'kmas, menga indamaslar, menga indamas. Xullas, ketdik. Menga indashmaydi shekilli deymanda. Men shuda yig'ilamiz, qo'rimsoq. Bir tiyin puli yo'q. O'lay. Cho'pana, bularni boyligini qaranglar. What the shit? What the heck bu? Nima u, qanday sivilizatsiya bu? Eshak. Лох larning sivilizatsiyasi. Qanday chiqadi buni? Ye. Chiqib bo'lmayapti-yu. Mol. Ana ketdi bor. Och buni o'rtani. Shuni ham kallasi yetmabdi bu ahmoqlarni. Bu yerdan qo'ysang o'tib bo'lmaydi-da. Kalla baram ahmoqlar. So'taydi. Mayli, ko'p so'kinmaymiz, u joyimizga ketdik. Ye. Bu yerda bir tiyin ham yo'q. Voy. Ikkinchi etajga ham bor ekan bu yer. Ye, bir tiyin ham yo'q. Yoqmaydi menga bunday uylar. Ketdim men, parkur qilib o'ylay. Men ketdim, xullas ketdim. Uylar ketib ham bo'lmayapti-yu. Qanday ketaman men? Ana u binolar craft qilinglar. Bitta yarimta bolalar kirgan bo'lsa, ko'taga tepinglar. Men yo'q, bola emasman, men katta odamman. Va qochamiz, qochamiz, qochamiz. Ana u bolalar o'shlanglar. Ko'taga tepamiz. Ha? Mayli, jim, jim, jim. Bola. Ko'timga tepishmasin yana. Voy, shuni ham qashib qo'ydim. Qochaman. Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. O'zing ham bir kelasan. Yo'q, yo'q, yo'q. Men chiqib qolaman. Yo'q, yo'q. Meni o'ldirishmoqchi. Ha, meni o'ldirib bo'lmaydi. Men легендарный o'ynayman Minecraft. Ha, shu so'taklar, tutolmaysizlar. Golemlar bu yerga sig'maydi, eshakniyalar. Ketib men endi ovqat yeyman. Ye. Bak bir yuboramiz kanaliga.